dunyo prezidentlari avval qanday kasb egalari bo'lishgan? Bugun ayni mana shu savolga javob beramiz. Lavhamizni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni, yoqsa like, agar yoqmasa dislike bosib o'z munosabatingizni bildirishingizni so'raymiz. Ana endi esa boshladik. Bugungi kunda dunyoning 145 mamlakatida prezidentlik joriy qilingan. Bu prezidentlar orasida sobiq stomatolog, faylasuf, sotuvchi va yuk tashuvchilari ham bor ekan. So'zimizni O'zbekiston prezidentidan boshlaymiz. Shavkat Mirziyoyev, u avval o'qituvchi va hokim bo'lgan. Ma'lumoti muhandis, mexanik. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev esa sobiq metallurg, ish tajribasi cho'yanchi, domen pechkachi, bosqonchi, dispetcher, gazchi vazifalarida faoliyat yuritgan. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedov esa stomatolog, u stomatologiya fakultetida dekan ham bo'lgan. Qirg'iziston prezidenti So'ronbay Jeenbekov dastlab faoliyatini rus tili va adabiyoti o'qituvchiligidan boshlagan, kasbi zoologiya muhandisi, kolxoz raisi ham bo'lgan. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon kasbi elektrik, sotuvchi va savxoz rahbari bo'lib ishlagan. Myanma rahbari Tin Tjo statistikachi, oxirgi 50 yildan ortiq vaqt ichida mamlakatni boshqargan birinchi harbiy bo'lmagan fuqaro rahbar. Liberiya prezidenti Jorj Vea futbolchi, ma'lumoti oliy emas, ish tajribasi telefon kommutatori, ustasi futbolchi. Slovakiya prezidenti Andrei Kiska ishbilarmon, ish tajribasi quruvchi, ayoqish ishchisi. Indoneziya prezidenti mebelchi ishbilarmon bo'lib, dastlab ko'cha sotuvchisi, yuk ortuvchi, yog'och mebel firma direktori, shahar hokimi vazifalarini bajargan. Sizlar mulkdor.com'da ayrim prezidentlarning kasbiy mahoratlari bilan tanishdingiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.